hammaga salom do'stlar sizlar bilan Private Money kanali bugungi videomizda biz sizlar bilan tron new sayt haqida gaplashib o'tamiz va 200 yuz rubllik konkursimiz g'olibini aniqlab o'tamiz demak videoni boshlashdan oldin youtube kanalimizdagi mana ma shu videyimizdagi besh yuz konkursimiz g'olibini aniqlab o'tamiz Buning uchun videoimiz silkasini копировать qilib biz randomныy programmamizga o'tamiz mana o'tib olganimizdan keyin yoqqa videomiz ssilkasini joylaymiz va загрузить данные tugmasini bosamiz hozirda biz aniqlaydigan g'olibimiz bizladan ikki yuz rubl yuta oldilar buning uchun вiбрать случайнй комментaрia tugmasini ustiga bosamiz va ko'rib turganinglardek bizani bugungi konkursimiz g'olibi zafarbek saparbayev obunachimiz bo'ldilar rahmat zo'r deb yozgan ekanlar sizni yutganingiz bilan tabriklaymiz yutuq olish uchun bizlaga telegram orqali aloqaga orqai aloqachiqsangizbiza sizga yutuqni tashlab beramiz demak ko'rib turganinglarde xuddi shunaqa mani videolarimni ko'rib sarmoyasiz konkursda ishtirok etib sizlarham kki yuz rubl pul yugi yutmoqchi bo'langlar xuddi shu ko'ribtrn videolarda ham konkurs bor konkursda qatnashish uchun sizlar mani youtube va telegram kanalimga obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak va shu videoga layk like bosgan bo'lishinglar kerak va kommentariya yozishiglar e kerak demak hammaga omad biza videoga qaytamiz sizlar tayyor bo'lsanglar man videoni boshlayman mana ko'rib turganinglardek bizlarni bugungi video obzorimizda yana tro new hype loyihasi. bu sayt orqali biz sarmoya kiritib pul ishlashimiz mumkin sarmoyamizni 660% gacha ko'tarib olishimiz mumkin bu yerda sayt haqida qisqacha ma'lumot berib o'tgan ko'rishingiz mumkin har 10 daqiqada bizlaga начисления berib boradi va pastroqga tushib yana sayt haqida ma'lumotlar olishingiz mumkin ko'rib turganingizdek, 5 urvelli hamkorlik dasturi bor buni nimaligini hamma biladi yana pastroqga tushib sizlar sayt haqida statistika olishingiz mumkin ko'rib turganingizdek, sayt 45 kundan beri ishlab kelyapti bu yerda saytni rezerva haqida ham ma'lumot olishingiz mumkin 507 million rubldan oshiq уже rezerv yiqqan va 320 milliondan oshiq уже bu sayt to'la bergan Bu yerdan oxirgi sarmoya kiritganlar, bu yerdan oxirgi pul chiqarganlarni ko'rib borishingiz mumkin ko'rib turganingizdek, saytga haliyam yigirma besh ming o'n ming rubllab sarmoya kiritayotgan odamlar bor saytdan pul ishlash birinchi bo'lib tepaga chiqib bizga registratsiyadan o'tishimiz kerak. Registratsiyadan o'tish uchun mana mash shu tugmani ustiga bir marta bosib login parol email pochtalarimizni kirgizib osongina registratsiyadan o'tib olsak bo'ladi Men hozir o'zim profilimga kirib sayt haqida kengroq tushuncha beraman mana saytdan registratsiyadan o'tganimizdan keyin xuddi shunaqa oyna ochiladi sizlar bu yoqda mani sarmoya kiritgan statistikamni ya'ni история ko'rib borishinglar mumkin sana soat bu yoqda summa statuslarni hammasini chiqarib qo'ygan bemalol ko'rishinglar mumkin demak bonus bo'limi orqali sizlar har xil tarmoqlarga shu sayt haqida post qoldirganinglar uchun bonus olishinglar mumkin buni oldingi videoyimda ko'rsatib o'tganman profil bo'limi orqali profilinglar haqida ma'lumot olasizlar пополнить bo'limi bu sarmoya kiritish bo'limi вывод bo'limidan sizlar pul yetsanglar bo'ladi depozit bo'limi orqali sizlar depozitinglarni statusini ko'rib borsanglar bo'ladi ya'ni qachon sarmoya kiritgansizlar qachon o'chadi bu yoqda statusni yozib qo'ygan ko'rib turganinglardek aktiv zakrit shularni ko'rib borsanglar bo'ladi keyingisi istoriya bo'limi bu nimaligini hamma biladi ya'ni qachon pul kelib tushyapti qachon chiqib ketyapti hamma istoriyani shu bo'limdan ko'rsanglar bo'ladi keyingisi partnyor bo'limi bu bo'lim orqali sizlar saytga do'stingarni chaqirib yana plyus daromad olishinglar mumkin nastroyka bo'limidan qaysi hamyonga pul yechmoqchi bo'lsanglar o'sha hamyonni birinchi bo'lib nastroyka bo'limiga soxranitь qilib o'tishinglar kerak oxirgidagi tugmasi bu saytdagi profildan chiqib ketish tugmasi bo'ladi endi bizlar videoni cho'zib o'tirmasdan сразу sarmoya kiritib pul chiqarib ko'rsatamiz buning uchun bizlar вывод bo'limiga o'tib birinchi bo'lib pul yechamiz bu buyoqdan ham ko'rishinglar mumkin pul chiqargan историяlarimiz sanalarini ham yozib qo'ygan statusi hammasi успешно turibdi ya'ni pul chiqarish uchun выберите kashlok bo'limidan soxranitь qilgan kashluginglarni tanlab o'tib pastdan summani yozib o'tamiz ya'ni balansimizdagi hamma summani yozib o'tamiz mana yozganimizdan keyin дали tugmasini ustiga bir marta bosamiz bizarga hozir galchka chiqib kelishi kerak ko'rib turganinglardek выпла успешно подтверждена проверите баланс кошелька dedi bizarni hamyonimizga pullar kelib tushdi endi bizlar pr hamyonga o'tib tekshirib ko'ramiz mana payer hamyoni isторiя bo'limiga o'tsak ko'rib turganinglardek hech qanaqa komissiyalarsiz biz yechgan pullar balansimizga kelib tushdi id tranzaksiya kodiga kirsak qaysi saytdan kelib tushganini yozmagan asosiysi sayt ko'rib turganinglardek haliyam yuz foiz to'lov jarayonida endi biza saytga qaytib sarmoya kiritib o'tamiz mana saytga qaytib oldik sarmoya kiritish uchun pополnitь bo'limiga o'tishimiz kerak выберите plan degan joydan biz planni tanlab o'tamiz o'zinglarga ma'qul kelgan planni tanlab bemalol sarmoya kiritishingiz mumkin lekin sizlar katta summa sarmoya kiritishdan oldin birinchi bo'lib sayt haqida tanishib chiqishingizni tavsiya etgan bo'lardim. Biz bugungi videoda yana beshinchi planga sarmoya kiritamiz pastdan sistemani tanlab o'tamiz ya'ni qaysi hamya orqali sarmoya kiritmoqchi bo'lsak o'shani tanlab uchinchi qatordan summani yozib o'tamiz ya'na biz to'rt yarim ming rubl sarmoya kiritamiz va bu yoqdan sizlar statistikani ko'rib borishingiz mumkin ko'rib turganingizdek, har 10 daqiqada 20 olti rubl oltmish to'qqiz kopeykadan ishlab borishim mumkin va общиy daromadim sakkiz ming uch yuz yigirma besh rubl bo'ladi endi bizlar bu yoqdan дале tugmasini ustiga bir marta bosamiz xuddi shunaqa oyna ochiladi mana ma shu peyer hamyonni kopirovat qilib olibbiz per hamyonni перевести bo'limiga o'tamiz mana peyer hamyonni perevesти bo'limiga o'tganimizdan keyin mana bu yoqqa hozir kopirovat qilgan hamyon manzilimizni yozib pastdan summani yozamiz ya'ni to'rt yarim ming rubl yozib qoldirgandedi saytda shundan keyin pastdan perевести tugmasini ustiga bir marta bosamiz ko'rib turganinglardek bizlarga xuddi shunaqa oyna ochiladi va tepadan id tranzaksiya kodini beradi biza mana shu id tranzaksiya kodini kopirovat qilib olib saytga qaytamiz mana saytga ke qaytganimizdan keyin id платежа degan joyiga hozir копировать qo'ygan ID tranzaksiya kodimizni yozib пополнить tugmasini ustiga bir marta bosamiz va ko'rib turganingizdek, платеж успешно принят dedi va uje statusi bizda успешно turibdi. bu yoqdan ham ko'rib borishingiz mumkin mana sana soatlari va statusi успешно turibdi buni yana depozit bo'limiga o'tib ham ko'rsak bo'ladi hozirda ikkita depozitim aktiv holatda bittasi bugun o'chadi Bu buyoqda ko'rib turganinglardek yozib qo'ygan ikkinchisi 28 sakkizinchi sana kuni o'chadi ko'rib turganingizdek, sayt hozir ham 100% to'lov jarayonida xohlasaglar sizlar ham kirib pul ishlashingiz mumkin xohlamasanglar yo'q buni hammasi o'zinglarga bog'liq Demek ko'rib turganingizdek, bugungi videoyimiz shulardan iborat edi agar kimga bu sayt qiziq bo'lsa sayt ссылкаsi va d kommentariyada bo'ladi o'tib sizlar ham bemalol pul <small> ishlashinglar mumkin Demek videoni boshda aytib o'tganimdek bu videoda ham 200 yuz rubllik konkurs bor Konkursga qatnashish uchun sizlar mani youtube va telegram kanalimga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va shu videoga layk bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariy yozishingiz kerak Demek hammaga omad video yoqqan bo'lsa videoga lak bosib kanalga obuna bo'lib meni qo'llab quvvatlab quvvatlabasizlar degan umiddaman keyingi videolarda ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'linglar